Bozorlardagi eng qiziq joyi narxi. Hozir Assalomu alaykum, hurmatli ko'ruvchilar. Bugun men bitta yaqin o'zimizni ukaxonni uyga kelganman. Remontlarni bitirib berganmiz. Duolar, o'zlaring ko'rgansizlar buni Instagramda. Hozir 2026-yilda Natijnoy narxlari qancha bo'layotganini bir o'zlaridan so'rab ko'ramiz. O'zingiz siz yaxshimi? Qancha yaxshimi? Qanday bo'ladi ishlar 2026-yilda? ishlarimiz juda, xudo xolasa narxlarimiz yangilangan. Bozorlardagi eng qiziq joyi narxi. Hozir mana ro'za Ramazon oylarida 115 ming so'mdan 150 ming so'mgacha shunaqa fotopesat, gulli ko'rinishdagi fotolarni bitirib beryapmiz. Osonlarni ko'rib turibsizlar. Bundan tashqari fotoboylarimiz. Razmerida cheklov yo'q, stik bo'lmaydi. 130 ming so'mdan boshlab 200 ming so'mgacha turlari bor. Bu razmeri farqi yo'q, necha chiqarib beraveramiz. Bu holatda chiqarib beramiz. Buni ichida xudo xolasa usta haqqisi ham ketaveradi. Usta haqqisi o'zimizda yopishtirib beramiz. Kimga shunaqa Natijnoy mana ko'rib turibsizlar, remont atachan topib berganmiz. O'zimizga uyimizdek bo'lib qolgan, ko'p kelib bemalol mana o'tirib yasamsan qilyapti hozir. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, Natijnoy remont полный подключ qilib beramiz. Qancha? Xizmatlar. Xizmat butun O'zbekiston bo'yicha cheklov yo'q. Ketaveradi.